Usta, hozirgi kunda avtomobillarga metan yaxshimi, propan yaxshimi? Juda ham o'rinli savol berdingiz. Bu narsani ko'pchilik so'rab o'tishadi bizdan. Ya'ni propan qo'ysam yaxshimi, metanmi? Siz qaysi birini qo'yishdan qat'iy nazar, форсунка ni uchida mana shu жиклёр bo'ladi. Mana shuni 6 santimetrdan qo'yishlik shart. Agar bundan qo'ymaydigan bo'lsangiz, mashina siltab qoladi. Kamera yaqinroq kelingda. Mana, ahamiyat berib, поршень ni eng tagini teshganmiz va buni qo'yganingizdan keyin поршень ga yanada yaqin bo'ladi, tortishi идеальный bo'ladi. A siz endi asosan mana bu narsadan qo'ygan bo'lsangiz, unchalik zo'r bo'lmasligi mumkin. Ahamiyat berib qo'yasizlar, biz faqatgina yangi установка qilamiz. Рабочий установка, remont qilmaymiz. Biz faqat установка bo'lsa, bizga telefon qilinglar. Va propanni sizga hisob kitob qilib beradigan bo'lsam, Tracker 12 avtomobillarda o'rtacha, ahamiyat berib qo'yasizlar. Toshkent, o'zga viloyatlar narxida, ya'ni propan narxi 6400 so'mni hisoblaganingizda ham 40 ta propan sizga 260 ming so'mga грубо aylanadi. Endi agarda shu kilometrajda benzinda yurib o'taman deydigan bo'lsangiz, siz kamida 500 ming so'm xarajat qilishingiz kerak. Hamiga propanni kuchi, ot quvvati sizga 95 ta oktanini beradi. Shuning uchun Tracker, Onix, Monza, Chery, Haval, umumiy MPI avtomobillarga propan qo'ying, mazza qiling. Har qanday turdagi avtomobillarga super mega chegirma narxida, agarda obuna bo'lgan bo'lsangiz, propan va metan установка qilib beramiz. Siz ming eng qimmat запчасть bilan yig'maysizmi? Siz ustani tanlovini to'g'ri qilmaydigan bo'lsangiz, установка ni заводской qilmaydigan bo'lsangiz, sizni mashinangiz hech qachon yaxshi yurmaydi. Shuning uchun bu videoni barcha propanni yurmoqchi bo'lganlarga yuborib qo'ying. Keling, kafolatini установка qilib beramiz. Oldi qo'yilgan запчасть ga 100% 1 yil garantiya beramiz. Ballonga esa servis tomonidan 10 yil заводской установка sizni kutmoqda. Obuna bo'lishni unutmang.